Çünkü mesela bir soru geldi, o şu payda Şahvani kimi bürüyen paydalarız diye kimden ne kıldıysa? Yaxşı savol bo'ldi. O'sha paytida tarqatganman. Chunki juda ko'p edi da sota olmadim. Isma sotish. Siz o'z kiymagan narsani birov kiyishiga berdingiz mi? Ach, nima yomon? Ya onda yaxshi bo'lsa nima o'z kiyib yurmadingiz? Bilmayman, ko'pini tarqatib yubordim. Yo'q, yuborish kerak edi u kiyimlarni. Yo'q, o'shanda tarqatdim-da. Endi kimdir kiyib yuribdi-da hozir shuni? Yo'q, bilasizmi, bir xil kiyimlar bor. Bir xil kiyimlar shunaqa bor edi, shu ularni masalan ichidan mayka kofta kiyish mumkin. Masalan deyapman, ichidan nimadir kiyish mumkin. Siz ham shunaqa kiyib yuraveringda unda. Yo'q, u menga to'g'ri kelmas, chunki men vabshe kiyim. Sizga to'g'ri kelmagan boshqa odamga to'g'ri keladi. К сожалению. Chunki ular masalan Yevropani. A sabab yo'q qo'yasiz-ku ular shunaqa kiyinishiga. Men endi bilmasdan qilganman-da. Bu xatoyiz-a. Xo'p, xatoyim endi men umid qilaman, buni ham o'ylayman men. Umid qilaman Alloh kechirishiga, lekin bir xil narsalar bor, mix qilib kiysa bo'ladi. Endi menda hammasi endi shortik masada. Mikni qilsa bo'ladi. Sizga bo'lmaydi. Menga bo'lmaydi chunki razmerim ham o'zgarib ketdi. Nu xato u qilgan ishingiz. Xato deb bilaman baribir.